Kel bag'rimga bosayin ey ulug' inson. Oppoq peshonangdan upay validam. Senga ta'zim qilsin zamin osmon. Sen bunga haqlisan ey nuri didam. Qaniydi ona tabiat qo'lidan kelsa, abadi etolsa sening umringni, rozi edim onajon iloji bo'lsa, senga qo'shib bersa edi mening umrimni. Bir kechalik allang hurmati uchun, yuz yillik umrimni bag'ishlasam kam, ko'chirsam qalbingga qalbim kuchini, qarzim uzilmasdan qolur shunda ham. Qaniydi bo'lsa edim zo'r haykal tarosh, senga yuragimdan yasardim haykal, yo agar bo'lsa edim zo'r qalam naqqosh, surating chizardim berib ming sayqal. Oralab qolibdi sochlaringga oq, ol mening sochlarim qoralarini, tishlaring tushibdi xursinma biroq, ol mening tishlarim saralarini. Xiralashib qolibdi ko'zlaringda nur, ko'zlarim nurini olgin mehribon. Rozi edim bir umr xizmating qilsam, yuragim qo'rini olgin onajon.